assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar amerika ovozi bugun qo'shma shtatlarda o'zbekistonlik imigrantlar zich istiqomat qilib keladigan shaharlardan biri filadelfiyada va bugungi bizning suhbatdoshimiz o'zbekistonlik vatandosh ijodkor rassom mustafaqul rasulov assalomu alaykum mustafaqul aka ko'rsatuvimiz boshida o'zingiz haqingizda rassomchilikka qanday kirib kelganligingiz haqida va albatta amerika qo'shma shtatlariga ko'chib kelishingiz tarixi haqida qisqacha to'xtalib o'tsangiz ikki ming o'n oltinchi yilda grien karta bilan yangangiz bilan ikkalamiz kelganmiz filadelfiyaga lekin oilamni asosiy qismi o'zbekistonda bizlar shuning uchun bu yerda olti oydan sal ko'p bo'lamizda ko'proq o'zbekistonda yo boshqa davlatlarga sayohat qilishni yaxshi ko'raman bilasiz ko'p chiqishlar qilaman meni o'zim kanalim bor youtubeda telegramda chiqib turaman filadelfiyaga <coughs> nimaga men filadelfiyani tanlaganman filadelfiyada judayam ko'p binolar judayam ko'p mana shunaqa muzeylar filadelfiyada bo'sh paytlarimda albatta tabiatga chiqib juda yam ajoyib chiroyli joylar filadelfiya kimlar bilmasa men juda yam ko'p bular haqida aytganman qishloq xo'jaligi ham rivojlangan san'at промышленность deydiku sanoat shunaqa va juda yam ko'p bu yerda filadelfiyada o'zimizni vatandoshlarni juda ham katta dia porlari bor filadelfiyada men bu yerda ikki marta shaxsiy ko'rgazmamni <laughs> qildim kelib bu yerda albatta ishladim rassom odam uchun bu bu tabiat bu binolar bu odamlar <laughs> nima deydiku anavi pogovkin tipaj deydiku shunaqa tipaj juda judayam ajoyib shu yerda возможность shunaqa bir <laughs> imkoniyatlar <laughs> bilan bo'lyapti ijod qilib turibmiz bu yerda ham o'zbekistonda ham ko'rgazmalar o'tkazgansiz to'g'rimi ijodiy uh, uyushmalarning a'zosi siz o'zbekistonda uh, to'g'ri men uh, qisqa aytganda o'zbekiston rassomlar uyushmasi hozir bo'ldi akmal aka shunaqa uh, deb aytdi ilgari o'zbekiston badiiy akademiyasi edi shunaqa edi o'shani a'zosiman ikki uh, ming to'qqizinchi yildan beri adashmasam men u uh, paytda uh, militsiyada bilasizmi men militsiya podpolkovnigiman ishlab yurgan paytimda o'sha yerda birinchi выставкаmni ko'rgazmamni qilganman samarqandda keyin toshkent xullas ikki marta samarqandda ikki marta toshkentda shaxsiy ko'rgazma qildim va bir marta o'zimni vatanim bulung'urda qilganman rassomchilik bilan shug'ullanishingiz tarixi qanaqa boshlangan men tug'ilganimdan beri chizaman esimni bilganimdan beri chizaman yoshligimdan o'sha o'sha'i tuproq ko'chalarida o'tirib tuproqlarga chizganim esimda hali keyin maktabda partalar qolmasdi kitoblar qolmasdi keyinchalik shu nimaga kirib grafikaga живописьga sekin sekin kirib kelganmanda shunaqa ishlaganman men ko'proq o'sha dostonlarimizni ko'p o'qiyman o'zimiz dostonlar epos bizni turkiylarda va osiyoda bor zo'r <laughs> eposlar <laughs> ana shularda judayam ko'p xalq og'zoki ijodidan materiallar chiqadi shularni ko'p olaman va men o'zbekistondagi batalya janrida ishlaydigan rassomman ko'proq shu janglar otlar shunaqa temalarni erkaklar yaxshi ko'radigan temalarni ko'p ishlayman musaffaoli aka siz amerikada yashasangizda har <laughs> zamonda o'zbekistonda bo'lib turasiz bu safargi tashrifingiz davomida o'zbekistonda bo'lib o'tayotgan o'zgarishlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rdingiz va sizning bahongiz bugungi kundagi o'zgarishlarga shuningdek har gal o'zbekistonga borganingizda albatta siz u yerdagi ijtimoiy iqtisodiy muammolarga ham to'qnash kelsangiz kerak bu safar borganingizdan keyin siz u yerdagi qaysi ijtimoiy muammoni hal qilish qo'lingizdan kelishini sezdingiz va bugungi kunda mana shu muammoni hal qilish uchun nimalarni qilyapsiz bizlar agar globalni oladigan bo'lsak men ko'rdim o'zbekistonda asosiy qurilishlarni yangi binolarni lekin men ko'proq eski binolarni yaxshi ko'raman eskilar saqlanib qolish tarafdoriman qisqa aytganda quvonganim bitta tomoni shunday bo'ldiki bizlarda samarqand shahrida samarqand shahri rassomlar shahri binkolar o'sha yerda boshlagan samarqand samarqandda rassomlar shahrida samarqand shahri o'sha yerda san'at muzeyi yo'q yaxshiroq ko'rgazma zali ham yo'q edi ho yaqinda mana o'sha yerda hozir uyushmani raisi nurddin aka kolonov asliddin aka isayev u yerda abib aka ismoilovlar shular birgalashib juda katta bir joyni o'sha yerdagi tarixiy joyni registonga qarama qarshi bo'lgan joyda eski o'sha joydan katta ko'rgazma zali qilibdi rassomlar uchun juda judayam bu quvonichli narsa shuni ko'rib xursand bo'ldim ijtimoiy işte tomondan olib qaraganda men bir qish bundan ikki yil oldin borganimda qishda bir narsani e'tibor qildimda sol aka shu amerikada ko'rgan narsani yaxshilikni olib borsak deymizda de. bu yerda o'quvchilarni avtobuslarda sekuri deydiku xavfsiz olib borib olib kelganini ko'rib havas qilganman shuni keyin borib o'zimizda e, bulung'urdanmi men bulung'urdagi o'sha qishloq maktablarida shuni e, ikki yil oldin bir o'zim boshladimda bir fondimni qildimda keyin shuni o'zim bu yerda telegram kanal ochib bulung'ur ona diyor degan ochib o'shanga keyin odamlarni o'zimizni vatandoshlarni taklif qilib shu yerda keyin shu muammoni men tashladim chunki shunday maktablar bor ularga hatto bilasizmi yetti yarim kilometrdan piyoda keladigan bolalar o'quvchilar shularga vatandoshlarimga bulung'urlik asosan bolalarga murojaat qilganimda bir og'izdan xo'p deb yordam berishdi mana bugungi kunda amerikadagi bulung'urliklar o'zbekistonliklarni yordami bilan bulung'urni yigirma yettita yigirma to'qqizta uje bo'ldi yigirma to'qqizta maktabida qishloq katta maktablarida mayda maktablarni aytmaymiz ikki ming yetti yuz ellikta bolani har kuni bizlar saksonga yaqin damaslar mikroavtobuslar va beshta isuz avtobus bilan tashishni boshladik mana shular meni vatandoshlarimni yordami bilan bo'ldi shu yerda ishlayotgan shu yerda ijod qilayotgan bolalarni deyarli hammasi shunga o'zini hissasini qo'shdi hozir shunga shungacha bordiki bir qiziqib ketishib oldin bizda umuy fond qilib pul yig'ishni boshladik hozir hamma o'zini qishlog'idan chiqqanlar o'zini ko'chasidan chiqqanlar maktabdagi bolalar men deb chiqib maktablari otaliqqa olib boshlanib ketdi menga daje yengil bo'ldi men bluurga borganimda bir yarim oy uxlamasdan kechasi amerika bilan gaplashaman kunduz maktablarda yuraman mahallalar transport masalasi juda yam katta ishlar bo'ldi charchab qoldim oxiri o'shanda bu ishlarni tashkillashtirib keldik mana endi yengillik boshlandi hozir o'sha uh, vatandoshlarimiz o'zlarining maktablarini otaliqqa boshladi bu yerda nima problemalari bo'lyapti e, transport masalasini hal qilyapmiz bolajonlarimiz issiqqina kelyapti davomat bo'lyapti sog'lom bo'lyapti maktablarda bir xil joylarda artizan quduqlarni qazishni boshladik suv beryapti soobish deb bir xil joylarda e, maktabdagi boshqa jihozlar e, haqida gap bo'lyapti lekin e, bularni hammasi bunday hal bo'lishi kerak narsalar lekin bizlar bir narsaga bormoqchimiz yangilik qilib butun dunyoda bo'layotgan shu kompyuter texnologiyasini programmalarni maktablarga olib kirib shularni no, kompyuterlar bilan va o'zbek tili ham yaxshi mukammalu lekin chet tillarini ham o'rgatish xususan ingliz tilini joriy qilish haqida shularni o'ylab ko'ryapmiz mana shu bo'yicha bulung'ur tuman hokimiyati o'sha yerdagi tuman ta'lim muassasalari bilan jips keng ishlayapmiz yani, bir narsani aytish kerak shu yerda ahillikni men ko'ryapman ahillik amerikadagi bizni o'zbeklar boshqacha boshqa millatlardan ajralishimiz vatanni sevishadi hammasi ular ketgan emas shu yerda o'zbekiston o'zbekiston bilan hamisha har kuni bilishib turibmiz har kuni shu ishlar bo'lyapti shuning uchun bu ishlarni yana ham bizlar rivojlantirmoqchimiz hatto bir narsani aytmoqchiman bu narsadan bu qilayotgan ishimizdan xabardor bo'lgan respublikamizda boshqa viloyatdagi boshqa tumandagi kishilar mendan chiqib bundan o'rnak olib o'zlarini tumanlarida qilmoqchi mana ko'rasizlar yaqinda boshlashadi bir nechta tumanlar Mustafa aka siz boshlagan ish albatta tashabbus juda go'zal tashabbus kerakli tashabbus E, mana shu tashabbusni e, bardavom bo'lishi ya'ni e, e, bir kunlik emas qisqa muddatlik bo'lmasligi uchun e, nimalar qilmoqchisizlar va bu narsaga erishish uchun o'zbekiston tomonidan qanday e, e, yordamga e, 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 e sizlar ehtiyoj sezyapsizlar birinchidan e, savol to'g'ri jurnalistlar hamisha meni savol bilan shunday olib borib qo'yadida men vыsтавкa qilganimda jurnalistlar chopib kelib so'ragandi qanday vaqt topdingiz deydi endi hozir aytishadi qancha paytgacha bu boradi xudo xohlasa bu bizlar boshladik boshladik e, men shunday narsani sezyapman hozir yuqorida aytib o'tdim o'sha e, o'zining qishlog'idan o'zining ko'chalaridan o'zini maktabida o'qigan bolalar otalikqa olib boshlashdi otilib chiqyapti shu amerikalik bolalar men men meni maktabim deb chiqib shu narsa shunday ketyapti bu bolalarni o'zlari shu maktablarni olib birov aytish shart bo'lmay qoldi o'zlari maktablarini transport bilan kerak bo'lsa boshqa problemalar bilan hal qilyapti hokimiyat yoki boshqa tashkilotlar tomonidan yordami bizga bizga mana shu narsaga I, agarda moddiy yordam bermaganda ham shuni nazoratda olishi va transportlarimiz ko'chada yuradi shu tomonda militsiya tomonidan boyagi dan xodimlari tomonidan yo boshqalar tomonidan yordam berilishi juda yam mm -hmm. bir katta bizga yordam bo'ladi va keyinchalik shu gapimni meni bizlarni de muhtaram deputatlar eshitsa o'sha pul beradigan tashkilotlarimiz davlat tashkilotlari eshitsada sekin sekin bu narsani o'sha chet eldagida bizlar ham rivojlanib kelyapmizku o'zbekiston aytilyaptiku rivojlanyapti deb ana shu narsani davlat tomonidan ham qo'ysa bizlar ham qarab turmaymiz shu avtobuslar qo'yib qo'yiyuborsak meni shu ishonasizmi shu narsaga kirganda uyqularim qochib ketadi avtobuslar qo'yib yuborsak o'zbekistonda ham shu narsa bo'lib ketsa axir eng примитивный narsa piyoda kelishi uzoqdan sovqoti mana shu narsalarni ham xavfsizligi bo'ladi ham sog'ligi bo'ladi daomat bo'ladi dars bo'ladi hozirgi hmm. kunda uh, bir katta homiylaringiz bormi uh, katta katta homiylarimiz uh, bor masalan uh, mana shu yukarga trans uh, bu yerda ulug'bek uh, aliyev degan yigit katta sarmoya qilib turibdi bundan tashqari o'zimizning bulung'urliklar masalan aytaylik bu yerda atamov bor o'ktam bu yerda nuriddin nurbek shavkat olim va ko'plab suroc degan ukalarimiz o'g'illarimiz bor mana shular yordam berib turibdi shu o'rinda yana bir savolim masalan mana shu tashabbusingiz siz o'zingiz bu yerdasiz u yerda har kuni haqiqatdan avtobus yetib boryaptimi bormayaptimi buni qanday e, siz kuzatishga muvaffaq bo'lyapsiz juda o'rinli savol bo'ldida bu problema chunki e, e, bizlar u yerda e, davlat tashkilotida ishlaydigan ikkita yigitga oylik berib boshladik masalan men o'zim bulung'urda bo'lgan paytim buni nazorat qila olaman lekin halia ham yaxshi telefon bor telefonda har kuni men gaplashib turibman o'nlab problemalar bo'ladi transport bormay qoladi o'zbekchilik bilasiz birovni to'yi chiqib qoladi birovni mashinasi buzilib qoladi shunda o'rniga mashina bilan yopish главный проблемамz shu bolalarni piyoda qolmasligini o'ylaymizda u yerda shuning uchun yana ikki kishiga bizlar oylik joriy qilganmiz shuning uchun hozir bizlar men o'ylayapman shu gde to bir to'qsonga yaqshin yaqin odamga bizlar u yerda o'zbekistonda to'qsonga yaqin odamni umumiy olganda ish bilan ta'minladik bular transportdagilar va o'shanga qarab turadigan odamlar bor bundan tashqari oyliksiz ham fidoyilar ham ko'p u yerda chiqib turishibdi mahallalardan maktablardan men agar telefonimga qaraydigan bo'lsangiz mana hozir ko'rsatdim sizga har kuni menga maktablardan ma'lumotlar video tasvirlar bilan kelyapti mana keldi shuncha bola deb xursand bo'lib bizga beryapti biz bundan zavqlanamiz o'shanga sarmoya qilgan bulung'urliqlar ukalarimiz akalarimiz buni ko'rib xursand bo'ladi va ıı, men o'ylayman bu narsa to'xtamaydi bu yaxshi ish bo'lsa kerak to'xtamasa kerak mana shu tashabbusingizni amalga oshirish jarayonida qanday uh, muammolarga duch keldingiz o'sha uh, tashabbusingizni amalga oshirish uchun o'zbekistondagi infratuzilma tayyor ekan birinchidan sharoitlar qiyin to'g'risini aytish kerak uh, ko'p joylarda yaxshi hozir yo'llar bo'lyapti ko'p joylarda yo'llar hali buzuq uh, ikkinchi transport masalasi transport masalasi bilasiz hozir davlatni hech narsasi qolmagan xususiy uh, kompaniyalar bilan gaplashishga to'g'ri kelyapti bir xil kompaniyalar bizga yordam qilyapti juda yam katta pul berolmayapmiz bir xil kompaniyalar narxini baland qo'yyapti ular bilan problema bo'lyapti gaplashish yoki ko'proq bizlar o'sha maktabdagi o'qituvchilar transporti borlar maktabga kelayotganda olib kelsa bolalarni oyligini bersak oyligiga oylik qo'shiladi yoki o'sha qishloqlarda ishsiz qolgan lekin mashinasi borlarni ham jalb qilganmiz bularni hammasini tizimga kiritganmiz sekin sekinlik bilan bizlarni agar mablag'imiz ko'paysa bizlar buni o'zimiz transport olib bir yo'nalishga kiritib yuborish niyatimiz borda aytyapmanku judayam katta global ish bu katta judayam bir maktabni bilasizmi uch mingga yaqin o'quvchisi oldimizda turibdi hozir to'rt beshta maktab bor bular uch mingga yaqin bolani har kuni ikkita smenada olib borib kelishni ko'z oldingizga keltiring juda katta va ответственный ish bun bizlar hozirgi e, byudjetimizni men o'ylab ko'rdim yetmish minglar atrofiga bo'lyapti bir yillik ha e, yetmish mingdan nari beriga boradi hatto bir xil joylarda ko'pga ham tushyapti endi hozir ko'ryapsizku judayam ko'p odamlar bu narsani eshitmagan ekan samarqandliklar e, vodiyliklar mana vodiydan vodiydan ikkita yana do'stim vodiyda turib bizga yordam beryapti e, mana shu e, bizlar ko'payaversak shu narsa qattaraversa bizlarda pulimiz ko'payadida va bizlar shu narsani yo'lantiramiz transportlarni hamisha bor bo'lishi hamisha muhoya bo'lishini tashkillashtirib bera olamiz qilayotgan ishingiz bilan farzandlarning sog'lig'i ularning ilm olishi uchun sharoit yaratish haqida gapiryapsiz mana siz so'nggi marta borib kelganingizdan keyin bu muammodan tashqari yana qanday muammolar yechimini kutayotganligini his qildingiz birinchidan maktablarda bizlar agar zamonaviy dunyo dünyaya... eng kuchli mamlakatlarga qarab intiladigan bo'lsak bu yomon bo'lmaydi juda katta problemalar bor birinchidan maktablarni isitilishi ikkinchidan yozda unga konditsionerlar qo'yilishi uchinchisi o'quv qurollari to'rtinchisi o'qituvchilarning boshqa ishlarga jalb qilinmasligi ularni oyligi o'qituvchilarning saviyasi va davomad maktablarning yaqinroq bo'lishi masalan, hazır, e, bir biriga masalan bizlar hozir bir necha maktablar bilan gaplashyapmiz şey e, katta maktablarga boradi kichkina kichkina bolalar ham uzoqqa boradi shularga filiallar qurilishi shularni remontlari haqida o'ylayapmiz keyin judayam katta bitta narsa turibdida bizni o'zbekistonimizda bizda men blogni oladigan bo'lsam e'tibor bersak katta yo'lni ustida maktab va darvozasi ham yo'lni trotuarni ustida men shu iltimos bilan chiqdim shu darvozani ichkariroqqa olinglar shu yerda bir площадка stoyanka haqida shuni ko'ryapmiz maktablar bilan lekin bir tomoni quvonchlisi shundaki mna bulung'ur tumanida men borib gaplashganimda o'sha mas'ullar bilan bulung'urda maktablarga remontga ajratilgan mablag' yetarli bo'lyapti ilgari shunaqa nasalarni sezmagan edik ko'p maktablar yangi yana nimalari bor planlari bor shunaqa rejalari bor yaxshi bo'lib ketar Mustafa aka qo'shma shtatlarda bugungi kunda qaysi yo'nalishda faoliyat ko'rsatyapsiz ijod qilish uchun vaqt topa olyapsizmi amerikada nimalar sizni ijod qilishga ilhomlantiryapti men amerikada kelib bu yerda rassomlarni bir, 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 bir nechtasini topib birga shular bilan etyudga chiqib shularning mashinasini haydaganim uchun ham oylik olganman keyinchalik men kichroqgina bir biznesimni boshladim trak kompaniyasi bilan man shunda ishlayapman o'zim ham va ijodga vaqt men hamisha topganman topaman kamroq uxlasam ham chunki siz bilasizmi san'atkor odam ichida qaynab turadi shu narsa chiqishi kerak o'shani olib bir narsani bir birov ko'rmagan obyektni ko'rib sen ko'ra olasan shuni ем более bir narsani tushunishimiz kerak amerikada bormagan shtatim bitta alyaska qoldi unga ham planlashtiryapman men alyaskaga borishga qishda bormoqchiman bir gruppa do'stlarimiz bilan juda ham bu yerdagi tabiat go'zal juda ham go'zal bu yerda qurilgan yevropa mm, yevropaliklar ko'p kelganku o'shalarni qurgan binolari tarixiy binolar juda yam ko'p va bu yerdagi muzeylar ajoyib men muzeylar haqida alohida aytmoqchi edim men o'ndan ko'p muzeylarga bordim shtatlarda har biri bir biridan biri ajralib turadi va har biridagi o'sha muzeyni ichiga kirib yashash mumkin uni ichida ovqati ham bor dam oladigan joyi bor bolalar bilan shug'ullanadigan joylari bor rassomlar kelib o'sha yerda bolalar bilan dars o'tyapti bepul va u yerdagi dunyo miqyosiga miqyosida tanilgan rassomlarning kartinalari turibdi bu rassom uchun amerika bu juda yam katta boylik ochilish ma'naviy boylikda albatta amerikada ishlamasa hech kim turolmaydi bu yerda uyat emas lekin hamma joyda ham shunday bo'lishi kerak mehnat qilish kerak mehnat qilmasa hech kim olmaydi bu yerda va bu savolni so'ramasam bo'lmaydi mana siz ijodkorsiz va doim vatandoshlar e, hayotida faolsiz qaysi bayramni ko'rmasak siz albatta o'zlaringiz o'zingizni ijod namunalaringizni ko'tarib borib bir burchakda vatandoshlarga namoyish qilasiz va shu orqali o'zbekistonliklar bu yerda navro'z bayrami o'tkazadimi yoki mustaqillik kuni o'tkazadimi o'zingizni ijodiy ishlaringiz bilan qatnashasiz doim shu jamiyatimizni ichidagi bir qaynoq hayotda qatnashib turasiz mana siz o'zbekistonga ham har zamonda borib turasiz bugungi uh, kunda mana shu ikki ming yigirma birinchi yilda deymizmi bugungi kunda deymizmi uh, bugungi zamonimizda deymizmi o'zbekiston uh, ichida yashaydigan o'zbekistonliklar bilan uh, amerika qo'shma shtatlarida o'rnashgan uh, vatandoshlarning dunyosi o'zgachami agarda o'zgacha bo'lsa nimada mana shu farqni sezyapsiz o'zbekistondagi vatandoshlar nimalar haqida uh, ko'proq qayg'urishadi uh, amerika qo'shma shtatlarida yashaydigan o'zbekistonliklarning uh, asosiy qayg'usi nimadan iborat qayg'usi demaymizu problemalar ko'p yechilmagan masalalar ko'p uh, har birida bitta problema o'zbekistonda ham Amerika amerikada ham yaxshi yashash avvalosi birinchidan tinchlik bo'lishi kerak tinchlik bo'lishi kerak o'sha tinchlik bor buni o'zi bitta ne'mat amerikadagilarning bu yerdagi hayoli ish agar amerikada qimirlamasa to'xtab qoladi lekin men o'zbekistonga borganda bir narsani e'tibor beryapmanda ish yo'q deydiyu lekin hamma ga bayram mana shu narsani men sezdimda albatta problemalar ko'p ko'plar xohlaydi amerikaga kelishni lekin amerika ertak emas buni ham bilish kerak ko'plar xohlaydi bolalarini chet elda o'qitishni buni hech yomon tomoni yo'q endi yashiradigan tomoni yo'q dunyo miqyosidagi kuchli universitetlarda bolalarni o'qitish o'zlari kelib dunyoni aylanib ham sayohat qilib Köp, meni, soruşadı, streamit, ə, ham bu yerlarda ishlashni orzu qiladi judayam ko'p meni shu vatandoshlarim so'rashadi qanday borish mumkin amerikaga faqat o'zbekiston emas butun dunyo stremмится xohlaydi kelishni amerikaga haqiqatdan ham bu yerda erkinlik borda erkinlik bor siz nima deydi ijod qilasizmi ishlaysizmi birinchidan qo'shningga xalaqit bermasliging kerak davlatni qonunini bilmasliging buzmasliging kerak bo'ldi büzum, Bu ushbu suhbatimiz yangi yil arafasida bo'lib o'tyapti gap shunday ekan o'zbekistonda tug'ilib voyaga yetgan hayotda o'z o'rnini topgan va bugungi kunda amerika qo'shma shtatlarida yashab mehnat qilayotgan bir vatandoshning 2022 ming yigirma ikkinchi yildan orzu umidlari nimalardan iborat meni shu şu... kecha kunduzdagi orzum orzum ertaroq qishloq maktablarimizga avtobuslar olib berish shuni o'ylab yuribman gapni ochig'i va bilasizmi oxirgi marta men vashingtonda o'zim bo'lmadim meksikada edim ijodiy safarga bordik o'shanda menga taklif tushdi vashingtonni o'zida выстavka qilish men bir ko'rgazma qilish maqsadim bor va ko'rgazmalarim bilasiz ko'proq shu o'zbekistonni qishloqlari shaharlari eski binolari odamlari haqida bo'ladi shuning uchun man shunga tayyorgarligim haqida o'ylayapman xudo xohlasa mana shuni o'tkazsak yangi yilda juda judayam ajoyib bo'ladi mustaffaoli aka ushbu suhbatimiz davomida sizga beradigan yana bir savolim siz uchun baxt nima eng qiyin savol men baxt haqida tushuncha ko'p kub, ko'plar har xil deydi oila tinchligi vatan tinchligi baxt har minutda bo'lishi mumkin lekin men hayotda qiyinchiliklar ko'rganman shunda uyqu qochib ketgan shuning uchun bitta jumlaga kelganman men baxt bu tinch uyqu suhbat uchun katta rahmat qadrli tele tomoshabinlar bizning suhbatdoshimiz pensilvaniya shtati filadelfiya shahrida istiqomat qilayotgan ijodkor o'zbekistonlik vatandoshimiz mustafaqul rasulov edi ko'rsatuvimizga shu yerda yakun yasaymiz yana efir orqali uchrashguncha xayr salomat bo'ling